Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana YouTube tarmog'ida bir birodarimiz ko'rib zakaz qildi sizlarning sovg'alarni. Ayni damda Sankt-Peterburgda metrodamiz. Oldiga olib ketyapmiz inshaalloh. Oldiga olib shunday go'zal naborimizni o'z egalariga topshiramiz. Operator yaqinroq olib kelsangiz, ichini ko'ringlar. Akamiz xuddi shu holatdagi naborimiz zakaz qilgan edi. Zolotistiy rangda bo'lsin, ichkarisi dedi, tashqarisi odamni o'ziga jalb qilsin deydi. O'ylaymanki, bu ram faqat odamni o'ziga jalb qiladi. Eslatib o'taman, xuddi shunday islomiy naborlarimizni O'zbekiston, Qirg'iziston hamda Rossiya bo'ylab yetkazib beramiz. Ayni damda metroda bo'lishimizdan qat'iy nazar video qilishga qaror qildik, aynan sizlar uchun, aziz obunachilarimiz uchun. Bir dona biroz motor bo'lsa ham maza qilib ko'radigan insonlar uchun. Agar sizlar ham xuddi shunday naborlar bilan o'z yaqinlaringizni xursand qilmoqchi bo'lsangiz, pastda ko'rsatilayotgan raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin, inshaalloh xizmatdamiz. Siz avlan sirojdim bo'ldi. Keyin yaxshi rolarda ko'rishguncha salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.